Tartu Universitetida yangi yilga 3 oy qolganda. Yangi yil oldi Tartu Universitetidagi holat. Hech qanaqa talabalar yo'q. Hech kim kelmadi-yu, endi mana boqlar oyimga ketaman. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Darsga keldim. Kiring. Rahmat. Bitti shu talabaga dars o'taman menda. Javob berib yuboraman. Xullas Rustamjon va yangi yil yaqinlashib kelishi munosabati bilan men sizga salgina voqliroq. Assalomu alaykum. Kirele. Bu patriotlarga javob berib yuborish kerak. Ketmaysanlarmi uylaringga? Hurmatli talabalar, men sizlarga yangi bayram yaqinlashib kelayotgan munosabatda bugun sal voqliroq javob beraman. Smysl uroka ne budet? Bo'ladi dars, xavotir olmang, bo'ladi dars. Hali yengil o'tsin, sessiyada masala bilan boshqacha gaplashaman.